Assalomu alaykum, qadrli ayollar, opa singillar, yaxshimisizlar? Man Toshkentdan Zahroman. Man Muhammad Ali'ni tavsiyalari bilan anabazam ichvotuvdim. 1,5 oydan oshdi. Hozir yaxshiman, o'zgarishlar bor. 2 oy oldin o'ziga tushganimda yechinigimda kista bor edi. Hozir 1 hafta oldin tushundim, уже so'rilib ketibdi. Boshqa umuman lechenya ham unaqa dori bor ichmagan edim, faqat shu nano balzam ichyapman. 2-oyga o'tyapti ichayotganimga. Yaxshiman, oldingidan ham juda yaxshiman. Energiya ham yaxshi, charchashli yo'q. Hammasi yaxshi, xudoga shukur. Sizlarga ham shuni ichishni tavsiya qilaman. Giyohlardan tayyorlangan balzam, juda yaxshi, ximikati yo'q, bemalol ichishingiz mumkin. Tavsiya qilgan Muhammad Aliga ham rahmat deyman. Hammangiz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shamollagan edim, shamollashim ham 2 kunda o'tib ketdi, grippim ham. Oldin 1 oylab ham mazam bo'lmay yo'talib yurardim. 2 kunda tuzaldim, xudoga shukur. Yengil o'tdi.